eng yaqin do'stlar ikki xil bo'ladi deyshadi-yu. Xuddi narsa bor narsa men yomonrog'i bo'lsam kerak deyman. Chunki do'stim meni maqtashni boshlab qolsa unga yetadigani yo'q. Ammo men teskarisiman. Mana shu bitta hamta qiz bilan tanishasizlik, adashib, "Do'stingiz qanaqa bola?" deb so'rab qolsa Xudo berdi to'g'risini. Voy, men do'stim gapiryapsizmi? Mana shu bola. Turishini qarang. Bu bolani hech kim bu bolani turishiga qarab ikkita bolasi bor demaydi. Bunaqa bolalarni qizil kitobga kiritish kerak. Eng xavfli jinoyatchi deb. U sog'lig'iga shunaqa e'tibor beradi, sog'lig'iga shunaqa yaqinda narkologiyada davolanib chiqdi. 3 yil oldin 1 so'm puli yo'q edi. Mana shu bola 3 yil o'zi harakat qildi, tirishdi. Mana hozir 30 million kredit bor. Yo'q, qo'rqmang, 30 million oylik to'lovdi, o'zi yana 12 yil billa to'laysizlar. Prava ham oldi yaqinda falshibga. Endi kim endi mashinada ikkita odamni bosib ketgandan keyin bunga haqiqiy prava beradi? Tim bo'li o'g'illikdan qochayotgan bo'lgan. Bo'ldi, hali qiz rozi bo'ladi. O'limiga rozi bo'ladi. Boshqa narsaga bilmadim. Unga tek qo'ysangiz u yaxshi. U misol mabodo 3 ta odamni o'ldirib sudlanayotgan bo'lsa, u sudim bo'lib qolsa, maksimum meni bir 3 minutga stol ko'tartirib qo'yadi xolos. Tashnaqa darajada yaxshi.